Assalomu alaykum azizlar. Navbatdagi Moskvadan Toshkentga chiqib ketib turgan bugungi 3-chi reysimiz to'ldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Bizda har kuni Peterdan Toshkentga, Moskvadan Toshkentga komfortabelni shunaqangi yangi luks avtobuslarimiz bor. Kanalda yangi bo'lib turganlar, bemalol kanalga podpiska bosib, videoga obязательно like bosib qo'yinglar. Hozir mana avtobusda to'lgan holatini ko'rib turibsizlar. Ikkala avtobusda ham ichida pasajirlar to'ldi. Yo'nalish Moskva Toshkent. Bundan tashqari bizda Peterdan Buxoroga, Moskvadan Buxoroga haftada 3 kun reysimiz bor. Krasnodardan Toshkentga haftada 3 kun reysimiz bor. Mana avtobuslarda holati yangi idealni darajada komfortli avtobuslar. Dokumentini sirovga o'tib ketgan fashiy pechati borlarni ham yordam qilib olib ketamiz. Hozir shu ikkala avtobus baravar bitta paytda o'zida chiqib ketadi. Har kuni reyslarimiz bor. O'zbekistonga shunaqangi avtobuslarda ketmoqchi bo'lganlar ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilishlari mumkin. Demak do'stlar, bizni kuzatinglar, kanalga podpisatsiya bo'lib, videoga obязательно like bosib qo'yinglar. Hamyurtlarimizga oq yo'l, safarlari bexatar bo'lsin. Sog' bo'linglar.